Assalomu alaykum barcha-barchaga, hurmatli obunachilarimiz, do'stlarimiz, yaxshimi sizlar, charchamayapsizlarmi? Bugun xudo xolisa Qo'qon moshina bozoridan Cobalt'dan videorolik qilishga harakat qilyapmiz. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishingizdan chiqarib qo'ymanglar, fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirib o'tishingiz mumkin. Qani bo'lmasa boshladik. 2019-yil ishlab chiqarilgan oppoq Cobalt ko'ringlarchi do'stlar. Xo'p, Jabrali abrisovkalar qo'yib qo'yilgan ekan mana moshinaga. Xo'p, ABS kansiner, gidravlika, hamma narsasi bor, metallari bor, mashinani holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Yana bahosini o'zingizlar berib qo'ya olasizlar. Xo'p, diskalar zamatsiz qo'y, balonlari ham yaxshi holatda. Avtomat korobkasidan so'ragan do'stlarimiz uchun 2013 mashina do'stlar. Holatlarini ko'ringlar. 112 000, pasti 113 000 yuribdi avtomat korobkada. Salon holatlari yaxshi, akkuratni kraskasi bormi yo'qmi? Eshikni o'zida ya. Qolgan joy tozami? Qolgan joylari toza. Orqalari ochiladimi buni? Gazlarni ham bir ko'rsatib o'taylik, orqa shiftga. Salon holatlarini ham ko'rib o'tishingiz mumkin mana. Shunga bo'lganmi? Xo'p, metallari bor, tayyor. Pol qismlarini ham ko'rishingiz mumkin, zapaskalar ham yo'q. Komplekt. Chiqimi yo'q, motor korobka hada bo'y, rasod pasportlari yo'q, xudo xolasa. Pulini qancha aytamiz, bir kelishtirib, yo'lda qilib 10600 kami bor. Variantlar bormi yo naqmi? Imkon darajasi naqd pulga. Xo'p, bola, nomerlaringiz? 90lik 056 66 55 raqamlariga telefon qila olamiz do'stlar. Bunga savdo qilganlar pul berganlar bo'lmadimi? Yo'q, endi hali savdo bo'lmadi, akalarimiz endi chiqdi, telefon qila olasizlar do'stlar. Navbatdagisi do'stlar, oppoqdan 2015-yil ishlab chiqarilgani, ko'ringlarchi holatlarini. 15, xo'p, yevro abrisovkalar taqib qo'yilgan ekan. Abezlari bor, kansenvansi, hamma narsasi bor. Balonlar yaxshi akalar. 3-chi fayisi ekan mashina, diskalar zavatsiz qo'y. Xo'p, rullarli yo'lga bo'ladi. 466 000 yurgan, mexanika korobka. 466 000 yuribdi akalar, 15 mashina. Orqasini qanday ochamiz buni? Orqasi ochiladimi? Ha, bo'ldi, ochildi. Orqalari ham ochildi, rollarli yurovka bo'ladi, 3-chi paysada signallar. Orqa shiftga salon holatlarini ham ko'rib o'tishingiz mumkin. Xo'p, metallari bor. 90-talik, adashmasam, plotni tushgan. Polini ulash poli qattiq ekan akalar, ochmadi. Endi zapaskasi bo'ladi. Hop, kraskasi qanaqa buni? Ikkita detalda petno ekanda. Seriozni udar budar degan joylari yo'q-a, xudo xolasa. Motor garobga hada voy. 466 000 yuribdi. Hop, chiqimlari yo'q deyilyapti akalar. 2015 mashina, narx qancha? 9 mingdan ozgina tushib beramiz. 9 ming kami bor. Dehqonchilikmi bu aka? 9 mingdan tushib beriladi deyilyapti akalar. Kimga saloq qilib gaplashib ko'rasizlar. Nomerlaringiz? 97. 555. 0112. 0112 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Pul berganlar bo'lmadimi o'zi? Yo'q, hozir arendaga berdik o'zi. Aha, hali savdosi bo'lmadi do'stlar. Bozorda holatlarini narxini oladi, o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Bahosini berib aloqaga chiqa olasizlar mana. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Do'stlar, 2013-yil ishlab chiqarilgan Cobalt ko'ringlarchi, oppoqdan mashina holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Yo'q, saloqqa chiqib ko'rasizlar. 4-chi paketini gaz. 13 konditsionerlar ishlaydi. Konditsioner bor ekan. Konditsioner bor ekan asosiysi. Balonlari yaxshi, mana bosib qo'yilibdi. Xo'p, do'stlar, bu 2-chi paketi ABS yo'g'idan. Xo'p, 271 000 yurgan, 272 000 deb berasizlar. Xullas, 272 000 yurgan mexanika korobka, boshlang'ichlarda 2-chi paysalarda ham ABS bo'lmagan. Orqasini qanday ochamiz buni? Hozir egalaridan so'raymiz. Orqasini ochib berasizmi, pul to'yizda ekan. Pul to'yizda ekan. Gazi bor. Sizinasi, lekin orqasi boshqacha, sizinam 4-chi paysami? 272 000 bo'pti, pasti probega. 272. Kraskasi qanaqa? Kraskasi ikkita detalda. İkkita detalda. Ol kapotdami? Orqa kapotda 150 burchagida. Aha. Ular zapaskasi bor ekan-a? Zapaskasi yaxshi turibdi-ya. Zapaskasi bor. Qo'yib yuboraman, yopaman.
Hop, iki kapotlu üstüde yüz iki kısmı da iyi kriloge. Aha, tushunarli. Yani yengisi krilede mi? Yok, bu arkada iki harici. Aha, iki harici ayda arkasında var. Hulas yengen ağa gendin, ular budar bu seriyozini nasip olmayan, ne oldu halası? Motor karabki hada öyle? Zor. Ama zayı zor. Pulunu kaç ayetemiz bunu? Pulu 7200 satarız, kamerde yok. 7200 üzül kesil. Sodası yok. Dostlar, magazin bahası 7200 dolar iken nakit satıladı fakat kim yok salakaya çıkarsınlar, nomenleriz? 33'lik 279 0990 rakamları ge alakaya çıkaramız dostlar. 7200 dolar ge üzül kesil bana. 2014 yılı işlep çıkarılgan Cobalt Core ile Oppo'dan bu bozor fakat oku oldu ya taşmasam başka renk çıkmadı. ABS kendisinin hidrolik yerleri var. O metalleri var. Maşından halat da yakışı. O balonları yani yakışı ortaça halat da durdu. Dehkançılığın bu tağı. Dehkan egelerden eken 3. pozitse 413 mi yürgen? Bu bozor sen hemen bu promosyonel abi oldu mu? 413 mi yürgen? 3. pozitse. O bozordan gelen bunu aldın işte köprağını al. Prebe yürgenli köprağını aldım benimce. Nah ne olsun salıştırıp koysayla boladı. Hop. Orka apşifke. Salam halatlar neyim körü bu dişiyle mümkün bana. Hop gazları bor. Demir metan. Onlar neyim körü dişiyle mümkün. Zabas gelere bilen komplekt. Halatlar yaxşı. Bunu kiraskalar kanaka? Kiraski kapot tüçü de var. Kapot tüçü de? Kriloda. Kriloda var. Oyancalar için? Yaşı. Oyancalar yaşı da oldu. Motor batorda rasvotları yok. Ama cahaya zor. Minişket ayı yok. Pulu kança bunu da? 7,5 azmış duramız. 7,5 kemi var. Variantlar bol aradı mı yok nak mı? Naka fakat ha. Dehkon egelerinden fakat nak pulu satılarken 7,5'den ot veremiz değil yaptı. Telefon rakamlarız 99 303 82 61 rakamlarına alakaya çıkaramız dostlar. Nak pulu bundan sonra gelinler babamadın mısır olmasa? 7000 vermediz. Koşulsa gelişler ha. Hop, telefon kulağı arasınlar bana. Hürmetli dostlar, 2013 yılı işler çıkarılırken Metallica Svetekisini görüyorlar ki maşını 13 eken, halatları yakıştırıp görünüşleri, ABS kendisine gidirirlik ki bırakıldı, metalları var. Maşının halatları yakışı, balonlar basit koyulup tutuyor. Balon yarasat kılıp yürümesle, ikinci pozitse, zavatsız koy. Prabegi 458.000. Mehanike karupke, 458.000 yürgen. Orkalarını açıp görsatı otuk etmemiz. Kiraz kez kanaka ki? Tecavüdeki, arka kanat. Eşiğideki. Hoş tamam da özde. Deme eşiğde, krilede kraske var, kapotlar götmeyen mi? Kapotları götmeyen. Koyan joylar içi. Koyan joylar yaxşı taze ya. Motor batoda rasotu yok dedi. Motor rasotları yok. Metalları bor mana tayyor. 90 tali. Zapaskalarni hem de görsatib o'taylik. Mana akalar. Zapaskalarni ham ko'rib o'tishlar mumkin. Balans toplari bor ekan. Puli qancha buni puli? 8000 so'rayapti. 8000 kami bor. Variant bo'ladimi yo naqmi aka? Naq puliga aka. Faqat naq puli sotiladi. Hop, nomerlaringiz? 99 603 50 30. Ushbu raqamlarga telefon qilaramiz do'stlar. Pul berganlar bo'lmadimi aka? Telefon qilsa kelishini oradan 8000 aytsa bahosini 8000 o't berilar ekan aloqaga chiqarasizlar do'stlar. Navbatdagisi ham 2013 yil ishlab chiqarilgan Metallica svetda, undan oldin olganimiz bilan bir xilda. ABS kansina gidrolikasi bor ekan kela mashinada, metallari ham bor, signalizatsiyalari ham bor ekan. Balonlari yaxshi holatda turibdi. Salon holatlarini aytadigan bo'lsa, ikkinchi pozitsiya zavatsiz qo'y. Salonlari yaxshi, o'zi radnoy aytib bo'lardi, qancha yurdagi? 378 mi yürgen 2013. Orkasını kendine açalımız. Orkası açıldı şekilde. Orka apşifke. Salon kısımdan görüp o dişiyle mümkün. 378 mi dediniz mi?
Kirasi kasi qanaqa aka? Kela eshik arqa kirlar arqa bagaj. Mash tomonda ekanmi? Ichlariga stolkalariga o'tmaganmi? Stolkasiga o'tmagan. Bagaj, kirilo, eshik, nariga eshikda kirasi kasi bor ekan. Orqasini ochib ko'rasizmi? Oh, orqalari ochildi. Metallari bor moshdan tayyor holatda. Pollarni ham ko'rib o'tishlar mumkin. Zapaskalari ham yaxshi turibdi ekan lekin. Komplekt. Motor korobka haqida o'yladi. Yo'q, haqida o'yladi. 1 million 100 ming cho'tkilar. 1 million 100 ming sarflab qilib qo'ydingiz. Chiqimi yo'q, xudo xolasa. Narxiga qancha aytamiz, aka? 7,5 mingga tushiramiz. 7,5 kami bor. Variantlar beriladimi yo'q naqdmi? 4 ming bo'lsa variant keladi. 4 ming bo'lsa 4 ming puli borlarga variant kelisha olamiz. Gap yo'q. Nomerlaringiz? 91. 693. 2263 raqamlariga telefon qila olasizlar do'stlar. Savdo qilganlar bo'lmadimi naqd pul bilan? 69,5 qildi. 69,5 ga bermadingiz, qo'sha telefon qila olasizlar. Yaxshi, aloqaga chiqib gaplashib ko'rasizlar, holatlarni ko'rdinglar. 2013-yil ishlab chiqarilgan navbatdagi do'stlar, bu videorolikda hamyonbop kobaltlardan bo'ldi. Like bosib qo'yish esdan chiqib qolmasin. Hop, ABS bor ekan senga gidravlikka, o'sha bir xillalak kobaltlardan. Hop, metallari bor mashinada. 13 yili oqidan bu. Balonlari yaxshi. Bundan oldingilar metallika bo'ludi. Hop, oqi ham bor mana do'stlar. Probega ham yaxshi ekan, 280 ming bo'libdi. Pashti 279 ming ekan. Chihol polinilonimlari yaxshi holatda turibdi. Orqalarini ham ochib ko'rsatib o'tib ketamiz. Orqa shundan ochilar emish qilib. Yakin o'pkadanmi? Hozir egalarini o'zidan so'raymiz. Mo qizildan ochiladimi aka? Ha bo'ldi, men nari pultdan bosib yuribman. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi 30% tomdan pastda. Seriozniy udar yo'q aka, stolkalariga o'tib netmagan, xudo xolasa. 279 ming yuribdi. Telefonim bering. Mashina. Metallari bor 90 tali. Pollarni ham bitta ko'rib o'tishimiz mumkin. Zapaskalari bor. Probeg o'zini ekan aka, xudo xolasa. Shunkalari yengiroq bor. Motor garobga xato rasvot pasvot yo'q. Hop, puli qancha aka buni kelishtirib? 7,5 mingga tushiraman. 7,5 kami bor. Variant bormi, naqdmi? Hop, imkon darajasi naqqa arzonroq kelishtirib beraverasizlar, xudo xolasa. Nomerlaringiz? 91. 684. 684. 3998 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. Qanchaga savdo bo'ldi aka bu naqd puli? 6000. 6000 ga naqdga bermadingiz. Qo'shsa telefon qila olasiz-a? Yaxshi do'stlar, 13 mashina 6000 ga berilmayapti. Realni bozor akalar, qo'shsanglar kelishlar ekan, telefon qila olasizlar mana. Next 3 ga qiziqqanlar bo'lsa, 2018-yil ishlab chiqarilgan ekan, ko'ringlarchi mashinani. U balonlar o'rtacha, o'zini zavodskoy diskasida turibdi, lekin mexanika korobka ekan. 4 diskga qo'yib qo'yilgan, 4 diskga qo'yilgan shunkalar bo'lgan ekan. Mexanika korobka 18. Old orqalarini ochib ko'rsatib o'tamiz. Qancha yurgan? 236 ming kilometr do'stlar. Orqa obshivka, salon holatlarini ham ko'rishinglar mumkin. Holatlari yaxshi. Hop, metallari bor mana 90 tali. Pollaricha qattiqroq ekan. Zapaskalari bor mashinani. 236 ming yurgan. 2018. Kraskasi qanaqa? Eshikda o'zidami? Qolgan joylari tozami? Qolgan joylari toza. ABS kansenga gidravlika hamma narsasi bor. Motor garobga hali o'yladi-chi? Hamma joyi tiniq. Puli qancha buni puli? 8,5 ga o'tib beramiz. 8,5 kami bor. Variantlar bormi, naqdmi? Naqdga. Faqat naqdga o'tkazib olish sharti bilan-a. Nomerlaringiz? 94. 94. 212. 212. 23-25 raqamlariga telefon qila olamiz do'stlar. Naqd pul bilan so'raganlar bo'ldimi aka? Qanchaga bermaysiz? 7,5. 7,5 ga bermadingizmi? 7,5 ga berilmayapti, aka, telefon qilib gaplashib ko'rasizlar mana.